болот. Бул бүгүн бир сакс менен орун алган матбуот анчанын экинчи кысым болчуларыбыз. Мында Олимпик Жамалов тош мурабби Тимур Топоевич капаз иштеп кетип атат. Демак Тимур аволо бүгүн ойноп эфирден токтомас. Эми Авалан бара салам алейкум. Албатта биринчи набатта жакшы оюн болду. Экинчи жамаан менимче жакшы аракет кылды. Абсус мағлубиятсыз. Ну, мен карамасам мен үчүн балла бүгүн жакшы ойнады. Туура голду өзүбүзгө өзүбүз алып келдик. Юк жойдан деярлык подарки кылдык. Набахурда тажрыйбалуу футболчулар бар. Жакшы пайдаланды. Ундан кийин азгина үзүлүш болду, лекин ойлоймунки экинчи тайм жакшы ойнады, жакшы имкониятка ээ болду. Уралмады, уралмагандан кийин албетте батты. Gapirishdi, hojati yo'q, mag'lubiyatga uchradi. Lekin ma'lum statistika ham qarasa bitta zarba bo'ldi, o'sha ham gol bo'ldi. Bu albatta ozgina nima dedi? Neprijatny moment, lekin umuman olganda yaxshi. Bolalar buni o'yinlarda baribir tajribani yaxshi to'playapti. Biz o'yinda o'zi nafaqat bizga, balki raqib jamoaga ham juda foydali bo'lyapti. Murabbiylarga bosh qotirishga ancha narsa beryapmiz. Shuning uchun Nabahorni albatta tabriklayman. Biz albatta chempionatda hozir urg'u beramiz. Va albatta muxlislarimizga ham, menimcha shu muxlislarimiz ham borish kerak. Kelyapti, bizga poddержка beryapti. Albatta ularga ham kattakon rahmat aytaman. Chunki mana biz o'yinimiz bilan bolalar yaxshi harakatidan kelib, yaxshi futbol ko'raman deb kelishyapti. Afsus ularni xursand qila olmadi, lekin umuman olganda normal, hammasi yo'lda davom qilyapmiz. Biz yaxshi to'g'ri yo'lga ketyapmiz. Temurga assalomu alaykum. Savolim shunday bo'ladi. Ikkinchi bo'limda Olimpik qo'shdi, markazni egallab turib va ikkita penaltili vaziyat bo'ldi 50-50. Shu vaziyatlar borasida fikringiz qanaqa? To'g'risini aytsam, endi biz ham mashdan turib, menga ham endi hali ko'rmadim faktorlarni qarash kerak. Bir qaraganingizda menga penalti deb tuyuldi. Albatta tegdimi tegmadi uni faktor ko'rish kerak. Baribir hakam o'shda yaqinroq. To'g'ri biz battan menga penalti deb tuyuldi. Ну, qaraymiz, men hozir bir narsa deyish qiyin. O'ylaymanki, значит, yaxshi o'xshataman. Bo'lsin. Hozir statistika haqida gapirdingiz. Raqib jamoa bitta aniq zarbadan bitta gol urgan, lekin Olimpik ham birinchi bo'limda birorta aniq zarba yo'llay olmagan. Bu o'sha raqib yaxshi o'rgangandan dalolatmayapsizmi? Taktikangiz ishlamagandan. Endi ko'rganingizda raqib katta, ko'pchilik qilib himoyalandi. Albatta, bitta bo'shliqlar topish qiyin edi. O'shaning uchun sabab shunda. Lekin unga qaramasdan menimcha biz yetarlicha g'alaba qozonish uchun xavfli vaziyat yaratdik. Ayniqsa ikkinchi bo'limda bizda 100% ikkita momentimiz bor. Foydalanish kerak edi. Umuman ko'rganingizdek raqib deyarli himoyada ziq harakat qildi. Albatta buni himoyani futbolchilari jismoniy holati ham tajriba taraflari ham yaxshi. Lekin o'ylaymanki futbolchilar jismoniy tarafdan ham ulardan ustun bo'lgan. Rahmat. Boshqa savollar? Nabahor bugun bu darajada zerikarli o'yin ko'rsatadi deb o'ylaganmidingiz? Haddan tashqari o'yinni cho'zishlar, zerikarli yopib olishlar. O'tkir Yusuf ikkinchi taymda boshidan to'pni bir muruch ushlab keyin tep urdi. Qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Gol bo'lganish uchun. Endi albatta, birinchidan Nabahor hozir birinchi o'rinda ketyapti va oldiga birinchi o'rinda egallash vazifasi qo'yilgan. Menimcha bunaqa to'p komanda birinchi o'rinda ketayotgan yaxshiroq o'ynasa bo'ladi. Ya'ni vaqt cho'zmasdan harakat qilsa bo'ladi. Chunki ular biz bilan, yoshlar bilan menimcha o'yinchilari yomon emas. O'zi birinchi bo'limdan to'g'ri gol qo'yibdi, to'g'ri rezultatga o'ynadi. Albatta hech ularni to'g'ri o'ynadimi, noto'g'rimi? Bu ular rezultatga o'ynadi, vaqt cho'zdi. Ну просто birinchi o'rinda ketayotgan jamoaga balkim yarashmaydi bu narsa. O'ynasa bo'lardi, ayniqsa birinchi bo'limdan boshlandi. Atvorotlarda biz har bir yo'qotganimiz vaqt oldi. Bir 30 sekund, 40 sekund yoki 1 minut paka bular bizni polovinaga o'tguncha paka zarbani baratro kirguncha qancha vaqt birinchi bo'limda menimcha faqat shu bilan shug'ullandi. Ну, unga ham biz ham aybdormiz, bermas kerak edi. Ikkinchi bo'limda biz kamroq berishga harakat qildik, batta to'g'riladik. To'g'roq ko'proq ushlashga harakat qildik. Birinchi bo'limda ko'p xato qildik. Qaysi ma'noda goldan keyin tezda uramiz deb ancha uzatmalar qilib
yo'qotdi. Undan ular foydalandi, ularga qo'l keldi. Har bir yo'qotilgan to'p yoki varatargacha borgan yoki ularga vaqt cho'zdi o'shda. Nu menga qolsa albatta Nabaxordagi komanda yoki o'shda ular bundan ham yaxshiroq o'ynasa bo'ladi. Ya'ni vaqt cho'zmasdan futbol o'ynasa bo'ladi. Bundan nafaqat bizga ham foydali bo'ladi, chunki temp tushirilyapti. Hatto hakam temp tushiryapti. Ular hamma любой фол бу вақт ular paka uzatma qilguncha bu o'yinchilar chiqguncha hamma narsa ular batta vaqt olishdi. Menimcha agar biz tempni ko'taramiz desak, futbolimizni batta biz yaxshiroq o'ynasa yaxshi bo'ladi. Nabaxor g'alaba uchun harakat qildi, g'alabani oldi, o'shaning uchun batta sog'liq yo'q. O'zingizdan ham ta'kidlab o'tasiz, ikkinchi bo'limda o'sha golga tortadigan vaziyatlarimiz bo'ldi deb, o'sha hujumga oxirgi nuqtani qo'yishda nima yetishmadi o'zingiz? Qattadir shoshilishyapti, qattadir aniq zarba berishga mahorat yetmayapti. Bu normal, menimcha yoshlarda baribir menimcha tajribalilar bunaqa imkoniyatlardan foydalanmaydigan joylari bor. Menimcha ozgina o'ziga ishonchli harakat qilsa, shoshilmasa yoki aniq zarbani nuqtasini ko'rib qo'ysa, bu tajriba bilan bog'liq. O'ylaymanki, nechun baribir ichidagi muhit, ma'no shoshilish, gol urishimiz kerak, qattiqdir bu bosim o'zini xalaqit qilyapti va raqib jamoa ham bermayapti. Buni ham biz alohida aytishimiz kerak, chunki Navoxor deyarli himoyachilari bo'lsin harakat qilishdi bugun. Bizga o'sha vaziyatlarda yo'q chiqarish. Omon sog' bo'ling. Olimpik birinchi bo'limda ko'proq long ball o'ynadi, ya'ni uzoq masofaga uzatilgan to'plar. Ikkinchi bo'limda uzoq masofaga uzatilgan to'plar kamayib, qisqa paslarga o'tdi. Bu o'zingiz shaxsiy ko'rsatmaysizmi? Ya, albatta. Bu o'z birinchi bo'lim ham normal boshladi. O'sha goldan keyin ozgina uzatmalarga o'tdi. Albatta, bu Nabaxorga qo'l keldi. Uni tayyorlash kerak. Uni Nabaxor yoki boshqa jamoalarda tanlangan taktika, o'shaning uchun albatta uni bu o'z birinchi bo'limda ham yetishga harakat qildim, yetishmadi. Ikkinchi bo'limda albatta buni kerak yo'q dedim, chunki biz berib qo'yapmiz. To'g'ri, bittasi o'tishi mumkin, lekin ko'pincha beryapmiz. Ularga vaqt yana paka ular uzatma qilguncha, o'shaning uchun bu vaziyatlarda tushuntirdim. Ikkinchi bo'lim deyarli uzatmani faqat tayyorlab qildik, qolganini pas orqali chiqishga harakat qildik. Rahmat. Xo'p, rahmat.